Menga qara, isqir. Kecha efirinda meni gapiribsan. Buni bo'lsa seni qo'ylaring ekran zapsi olib TikTokga qo'yib yuborishgan. Xalq padarga tashayapsizlar. O'zlaring qattiq noyib o'tiribsizlar. Ular Dubayda kayf qilib yuribdi deb xalqni menga tashagan padarkasini gapirib chiqibdi degansan. Birinchidan senga padarga tashayotganlar bu xalq emas. Bu seni qo'ylaring hisoblanadi. Ko'rdingmi? Senga padarga tashab, seni padarishga qilayotganlar men uchun odam emas. Ya'ni sen cho'ponsan, padarga tashayotganlar seni qo'ylaring. Ikkinchidan agar bu padarga tashayotganlar odam bo'lishganda edi, musulmon bo'lishganda edi, seni batilda yutib olib insonlarga haram xarij, fahish, najas, dinga to'g'ri kelmaydigan, dindan uzoq bo'lgan shartlarni berishing uchun senga padarga tashlashmasin. Qizlarni olib chiqib olib avratini ko'rsatdirishing uchun, yechin deb atini vatini ko'rsatdirishing uchun senga padarga tashlashmasin. O'shaning uchun seni badishga qilayotganlar ham, senga padarga tashlayotganlar ham men uchun seni qo'ylaring hisoblanadi. Bo'pti, efirlarga chiqib olib Alloh, Alloh deb 2 soat gapirgansan, Muhammadni tanimagan odam Alloh deyishga haqqi yo'q. Tushuntira oldimmi? Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni ismini hurmat qilmagan odam Alloh deyishga haqqi yo'q. Tushuntira oldimmi? Sano, yosh-yosh go'daylarga va qo'ylaringga aytasan ertaydi. Shuni paddishga qilgan insonlarga ham hayronman. Efir ochadi, minglarcha inson kirib, qo'yga o'xshab eshitib o'tirishasan. Ey sallarda hech mi dindan xabaring yo'q? Ha? Hech mi iymondan xabaring yo'q sallarda? Hech mi kitob o'qishmading? Hech mi Allohni tanishmading? Sallarga bitta gap aytay. Allohni tanigan odam, Alloh degan odam, men musulmonman degan odam bunga o'xshagan bebismilloh benamozlarni paddashga qilmaydi. Ha, bu gapim bilan meni paddashga qilish demoqchi emasman. Sallarda paddashkinga ehtiyojim ham yo'q. Sallarda qo'ylarni meni paddashga qilishidan Alloh meni saqlasin. Meni paddashga qiladigan insonlar o'zi yetarli. Oz omma sifati bor. Bizga 100 mingta qo'ydan ko'ra mingtagina odam bo'lsin yetadi. Bizga son emas, sifat muhim. Bizni chaynashmasdan borib o'zingning dalingda barab qo'yingni boqishing bo'ldimi?